Toshkent Ostona yo'nalishi bo'yicha hozir avtobus reyslarimizda yo'lovchilarimiz joylashib olishgan. Ulardan qisqacha suhbat jarayonini amalga oshiramiz. Qani, ketdik. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Qaysi yo'nalish bo'yicha ketyapsiz? Astana. Ostonaga bilet narxini qanchadan sotib oldingiz? 515 mingdan sotib oldim. Sizga ma'qul keldimi bilet narxlari? Ha da. Oldin ham avtobus reyslarimizdan foydalanganmisiz? Ha? Yaxshi ekanligi, qulaylari, hamma yo'q вообще zo'r ekan. Ofisni o'zidan oldingizmi? Ha. Akalarimiz yaxshi ekan, hammasi zo'r ekan. Rahmat. Hali mana shunaqa anaqalari hali reyslarni ko'paytiraversin, rahmat. Qonuniymikan? Albatta qonuniy ekan. Boshqalarga ham tavsiya qilasiz? Albatta tavsiya qilaman. Rahmat. Hammaga tavsiya qilaman. Rahmat. Kelinglar, ketamiz. Rahmat, yaxshi yetib oling. Qadrli yurtdoshlar, bizni kuzatishda davom eting. Agarda sizga ham xuddi shunday ishonchli biletlar kerak bo'lsa, Sobir Rahimov avtovokzaliga kelib, ikkinchi qavatdan ofisimizdan biletlarni xarid qilishingiz mumkin yoki ekranda turgan ishonchli telefon raqamlariga bog'lanib, hozirdan joyingizni bron qilib qo'ying. Xudo xohlasa. Buni ko'rganman, chiqaman. Bo'ldi. Точно chiqaman.